Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, qadrli vohidoshlar, Surxondaryo telekanalida kun mavzusi ko'rsatuvini e'tiboringizga havola etamiz. Dunyo statistikasida shunday faktlar bor. Har yili butun dunyoda 25-30 million kishi turli avtoavariyalar sabab halok bo'lar ekan. Qolaversa, bir soniya be'etiborlik tufayli har 24 soniyada bitta avtoavariya ham bo'lishi mumkin ekan. Bu jihatlar, bu raqamlar bizni yanada e'tiborli bo'lishga ham chorlayveradi. Xo'p, Surxondaryo viloyatida bugun yo'l harakatini tartibga solish, piyodalar o'rtasida ham tartibli harakatlarni amalga oshirish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Mazkur mavzuda suhbatlashish uchun bugun studiyamizga viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati xodimi Elnur Abrayevga yuzlanamiz. Elnur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvlaringizga tashrif chaqirganingiz uchun avvalambor minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki bugungi kunda aynan mana shu piyodalar va velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisasi. Umuman olganda, mazkur respublika hududida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari eng global mavzu hisoblanadi. Albatta. Bunga e'tiborni qaratishimiz endi kechikib qoldik deb ham hisoblasak bo'ladi. Chunki masalan, birgina Surxondaryo viloyatidagi yo'l transport hodisalarida bir analitikasiga qaraydigan bo'lsak, oddiy bir piyodaga masalan, hozir respublika miqyosida xabarlaring bor, diqqat piyoda reyd tadbirlari amalga oshirilyapti. Bu nima uchun? Bu o'sha piyodalar va velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari haddan ziyod oshib ketgan. Buning ichida kichkina bolachalarimizdan tortib yoshi katta otaxonlarigacha mana velosipedda yuradigan ayollarimiz bor, akukalarimiz bor, o'shalarni biz yo'qotib qo'ydik. Mana hozir yuqorida aytganimdek Surxondaryo viloyati miqyosida 2021 yilda o'tgan yilda 162 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Bu o'sha aynan piyodalar bilan bog'liq. O'shandan 54 nafar fuqaroni biz hayotdan ko'z yumishiga sababchi bo'ldik desak ham adashmagan bo'lamiz. Chunki ular hozir yo'q. 93 nafari tan jarohati olyapti. Bu nima uchun? Endi piyodalar velosipedchilarning xatti-harakati tartibga solinganmi? O'zi masalan qoidalarimizda ularga belgilangan talablar, majburiyatlar bormi? Ko'pchilikni qiziqtiradi Elnur aka. To'xtalib o'tsangiz. O'shalarda biz aholiga targ'ibot qilishimiz kerak. Chunki targ'ibot ishlari bu borada juda muhim sanaladi. Sababiki bitta fuqaroni yoki shaxsda harakat ishtirokchisini yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tayotgan vaqtda yo'l patrul xizmat xodimlari to'xtatganda, "Ha, shunaqami? Bilmagan ekanman, xo'p, birinchi marta ogohlantiring. Bo'ldi, keyingi safar buni takrorlamayman" deydi. Bu o'sha haqiqatdan bilmagan fuqaroni gapi. Endi biladigan fuqaro nima qiladi? "Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi, boshqa qilmaymiz" deydi. Ehtiyot bo'lmaydi, boshqa qilmaydi, yana o'sha harakatini davom ettirib ketadi. Bu albatta salbiy holat. Endi yo'l harakati qoidalarining 15-chi bandidan 22-chi bandigacha mana shu Vazirlar Mahkamasining 370-chi sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida aynan piyoda va velosipedchilarning majburiyatlari, vazifalari, harakatlanish tartiblari belgilanganda o'sha bandlarda yozilishicha piyoda qanday tartibda harakatlanadi? Qayerdan harakatlanadi? Velosipedchi qanday tartibda harakatlanadi? Qayerdan harakatlanish kerak? Elnur aka, bir minut vaqtingiz bo'lmaydi. Mana piyodalarimiz hozir harakatlanib borishyapti. Keling, targ'ibotimizni shu yerda ham amalga oshirsak, ularga maxsus bukletlarni taqdim etamiz. Bir daqiqa kutib turasiz. Faqat sizga buklet beramiz. Elnur aka, bu fuqaromizga ham buklet bersin. Keling, marhamat. Sizga ham bitta savolimiz bor. Yo'l harakati qoidalarida piyodalarni vazifalari, majburiyatlarini bilasizmi? Odatda harakatlanish vaqtida kelinglar, sizlarga ma'lum bo'ladi. Savol javob emas, shunchaki bu buklet targ'ibot uchun. Yo'lni kesib o'tishda qanday tartibda kesib o'tasiz? Albatta, piyodalar yo'lakchasidan o'tish kerak bo'ladi. Svetoforda ham o'sha chiroqlarga yonib o'tishga amal qilgan holda o'tish kerak. Sizga rahmat. Bularni qayerda o'rgangansiz? Maktabda o'rgangansiz. Mana buni olasizda o'sha o'zingiz singillaringiz, ukalaringiz, maktab yoshidagi do'stlaringizga berasiz, o'rganib olasiz. Sizlar ham xuddi mana shunday mana boshqa davlat tomonidan tashkil etilgan qo'llanmalar bor. Bunda aynan piyodalar va velosipedchilarning harakatlari qanday tartibda harakatlanish belgilangan. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Yaxshilikda ko'rishamiz. Faqat piyoda tadbirda faol ishtirok eting. Shunday. Albatta, mana shu yerni o'zida ham targ'ibotni amalga oshirdik Elnur aka. Endi statistik ma'lumotlarda davom etsak. Endi savol tug'iladi. Viloyatimiz miqyosida nima sababdan masalan fuqarolar ko'p savol beradi, axborot xizmati xodimimiz. Bu yerda ham piyodalarimiz bor, mana ko'chada harakatlanishyapti. Bularga ham beramizmi? Bularga ham bersak. Kelinglar. Marhamat. Sizlarga mana piyoda sifatida harakat ishtirokchisizlar. Boshqarmamiz tomonidan tashkil etilgan qo'llanmalardan sizlarga ulashmoqchimiz. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Bunda o'sha diqqat piyoda tadbiri amalga oshirilyapti. Respublikamiz miqyosida. Xabarlaring bormi? Ommaviy axborot vositalarida, internetlarda ko'ryapsizlarmi? Mana aynan piyoda va velosipedchilarni qanday tartibda harakatlanishi, agar tartib qoidalarini buzsa, qonunchiligimizda qanday jazo choralari qo'llaniladi? Hammasi yozilgan. Buni o'qiysizlar, o'zlaringiz uchun xulosa chiqarasizlar. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Mayli. Rahmat. Fuqarolarga qiziqda gapimizni kelgan joydan davom ettirsak, nima sababdan Surxondaryo viloyatida buncha ko'p reyd tadbirlari amalga oshiriladi? Nima sizlar aholini qiynamoqchimisizlar? Yo'q, mana velosipedchilarni ko'ramiz. Velosipedchilar to'xtatish imkoni bormi? 1 minut to'xtaysiz. 1 daqiqa. Mana bularning vaqti yo'q. Bu holat bizga tabiiy holat, chunki velosipedchilar biladi, ikki oyoqli inspektor quvib yeta olmaydi, harakatlanish davom etadi. Bu jonli efir, qadrli teletomoshabinlar, hech qaysi narsa sahnalashtirilayotgan yo'q. Shunchaki targ'ibotni biz jonli efir orqali mana amalga oshiryapmiz. Albatta, bu jarayonda fuqarolarimizni va xalqlarning faolligi talab etiladi. Shunday, bu hozir gapimiz bo'libgan bo'lsak ham o'rtasida qo'shimcha qilmoqchiman-da. Mana diqqat piyoda tadbiri boshlandi. Boshlanishi bilan inspektorlarga hammaga boshqarma boshlig'i tomonidan tegishli ko'rsatmalar berildi. Hammani o'zini biriktirilgan maktablari, korxonalar bor. Ko'chada o'sha noto'g'ri kesib o'tgan yo'lni umuman olganda qoidani buzgan piyodaga nisbatan chora ko'raylik. Chunki biz yillar davomida targ'ibot qildik, tushuntirdik, ommaviy axborot vositalarida e'lon qildik. O'zi boya aytganimdek, ular ogohlantirilgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ogohlantirilgan, yo'l harakat qoidasida ogohlantirilgan. To'xtatib chora ko'ramiz desak, noto'g'ri tushunib, to'polon qilib ketganlar yoki qochib ketganlar shunday holatlar kuzatiladi-da. To'g'ri, masalan, balki men ham bugun o'sha mana egnimdagi kiyimimni yechib, fuqarolik kiyimida ko'chaga chiqqanimda balki men ham shoshilib o'tishim mumkin edi. Shu kungacha men ham shunday fikrda edim. Endi uni oqibatlarini ko'rganimizdan keyin, mana yo'lda bo'layotgan yo'l transport hodisalarini, piyodalarni bir minut yoki bir 15 daqiqa sekundlik vaqtini tejayman deb noto'g'ri xatti harakatlar sababli mudhish yo'l transport hodisasi, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilayotganligini ko'rgandan keyin insonda bu xaltis harakatga nisbatan nima deydi, qarshilik paydo bo'lar ekan. Hozir mana sizning yoningizga kelishimdan oldin o'sha piyodalar 516-1, 516-2 yo'l belgisi bilan jihozlangan piyodalar o'tish joyi bor. O'shandan bir 20 metrcha uzoqroqga to'xtadimda, bir o'tay dedimda, keyin aytdim, to'xta. Men o'zimni o'zim bugundan tarbiyalay. Men ko'chada chora ko'ryapman-ku, to'g'rimi? Aylanib o'tdim, lekin xavfsiz. Shuni biz piyodalarga tushuntirishimiz kerak, hurmatli piyoda. Endi masalan bir xil ota-onalar bor, farzandlari, voyaga yetmagan farzandlariga befarq. Ko'chani avtomobillar qatnov qismlarida harakatlanib yuradi. Ota-onalarimiz ham kelishyapti. Shu daqiqani o'zida. Shu lahzalarni o'zida. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan leytenant Abrayevman. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Hozir respublikamiz miqyosida qanday tadbir amalga oshiriladi? Kelinglar, kelinglar. Qanday tadbir? Keling. Yo'l harakati qoidalari. Ha, diqqat, piyoda tadbiri amalga oshiriladi. Diqqat, piyoda tadbiri. Sizlarga rahmat. Mana piyodalar uchun ajratilgan maxsus yo'lakchalardan harakatlanyapsizlar, qatnov qismiga chiqmayapsizlar. Keling, opajon, mana buni olib qo'ying, bolalaringizga o'rgatasiz. Bu kelajakda sizlarga foydasi bor. Velosipedda piyoda yurganda. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Rahmat. Diqqat, piyoda reyd tadbirlari amalga oshirilyapti. Piyodalar qoida buzmasligi kerak. Ular o'zini sog'lig'iga, boshqalar sog'lig'iga mas'ul ekanligini unutmasin. Rahmat sizga. O'zingizni tanishtirsangiz. Oltinoy Jo'rayeva. Farzandlaringiz ma'lum bir yumush bilan ko'chaga chiqayotgan paytida yo'l harakatiga qat'iy rioya qilgin deb maslahat berasizmi? Albatta, albatta. Nimalarga rioya qilishini so'raysiz? Yo'lda avvalambor mana mashinalarni o'tkazish kerak. Nimani yaxshi bilish kerak? Yo'l harakati qoidasini yaxshi bilish kerak. Va svetofor chiroqlariga rioya chirog'idan o'tish kerak. Keyin o'zi piyodalar uchun o'zi maxsus yo'lakchalar bor, ulardan o'tish kerak. Yerimizda qurilgan piyodalar uchun va velosipedlar uchun mana qarang, mana qizil mana oq, to'g'rimi? Piyodalar va velosipedlar uchun maxsus yo'lakchalar yo'l belgilari bilan jihozlangan. Ko'zingiz tushyapti, to'g'rimi? Qulaylikmi shu? Albatta. Kuzatib boryapsiz. Albatta qulaylik. Yo'l belgilari qo'yamiz. Piyodalar o'tish joylarini sharoitlari ham yaxshi bo'lyapti. Rahmat. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. O'shalarni targ'ib qilasizmi farzandlaringizga? Yo'q, targ'ib qilaman. Qat'iy yo'llardan o'tmasinlar, noto'g'ri kesib. Albatta. Chunki ular uzoq yashash kerak. Yo'llaringizga qatar bo'lsin. Rahmat. Diqqat, piyoda tadbirlarida faol ishtirok eting va bugungi targ'ibotimizni qo'shnilarga ham yetkazing. Bo'ldi, aytaman. Xo'p, rahmat. Rahmat. Mana Elnur aka, mana shu jonli aloqani o'zi, jonli targ'ibotni o'zi ham ko'plarda qanday ta'sirot qoldirdi? Siz bilan bizning vazifamiz-ku. Siz bilan bizning vazifamiz ommaviy axborot vositalari orqali, kerak bo'lsa menda shunday odat bor. Ko'chaga chiqdimmi, o'sha bir do'konga o'zimni ishim bilan kirsam ham qaysidir bir kishiga e'tiroz bildiraman. Meni ko'pchilik yoqtirmasligi mumkin, lekin o'sha e'tirozimni qachonlardir o'ziga to'g'ri aytilganligini tushunib yetadi.
Mana boya aytganimdek, o'sha nima sababdan buncha ko'p e'tiroz bildirasizlar? Nima sababdan buncha ko'p reyd tadbirlarini o'tkazasizlar? Nima sababdan? Biz aholini miyasidan, ularning fikridan ichki ishlar organlari, yo'l patrul xizmati xodimlariga nisbatan noto'g'ri fikrni chiqarib olishimiz kerak. Ularni dushman ko'zi bilan yoki bir qandaydir azor beradigan odamlar ko'zi bilan qarashlariga yo'l qo'ymasdingiz kerak. Nimaga? Chunki bizni sohamiz bunaqa soha emas. Endi qarangki, inson qadri har narsadan ustun. Mana shu shior bilan bugun yo'l harakat xavfsizligi xodimlari ham qat'iy rioya qilgan holda o'z ishlarini amalga oshirishmoqda. Endi Elnur aka, bugun mazkur tadbir qay darajada korxona va tashkilotlar, mahallalar, ta'lim muassasalarining ichiga kirib bora olyapti? Biz qo'limizdan kelganicha boya aytib o'tdim, mana boshqarma boshlig'imiz tomonidan aynan o'sha piyoda diqqat piyoda tadbiri e'lon qilingunga qadar ham biz ishlab kelganmiz. Bundan o'zlaringizda ham xabarlaringiz bor. Televiziya orqali harakatlar amalga oshiramiz. Endi tadbir boshlangandan keyin aynan piyoda velosipedchilar bilan bog'liq ishlar jadallashdi. Qanday ma'noda? Biz faqat ko'chaga chiqib piyodani jarimaga tortish emas, biz piyodalar yo'lakchalarini quryapmiz, barpo etyapmiz. Kerak bo'lgan joylarga takliflar kirgizamiz, mahalliy hokimliklarga, o'sha yo'l unitar korxonalariga. Mana bu joyga piyoda yo'lakchasi, mana bu joyga velo yo'lakchalar qilaylik deb. Bundan tashqari maktablar, har bir inspektorda o'ziga biriktirilgan maktabi bor. Mana hozir mana chorahada xizmat olib boryapti yo'l patrul inspektori. Ana qani, piyodaga e'tiroz bildiryapti. O'sha inspektordan hozir qo'qqisdan borib savol bering, bu javob bera oladi. Chunki o'ziga biriktirilgan maktab bor. Har kun ertalab, kechqurun o'sha maktabda dars jarayonlari boshlanishi, tugash arafasida o'ziga biriktirilgan maktab oldiga borib, targ'ibot tadbirlarini amalga oshiradi. Bundan tashqari harakat xavfsizligini ta'minlaydi. Jumladan o'sha boshqarmamizdagi ofitser xodimlargacha, katta inspektordan oddiy safdorgacha bo'lgan xodimlar hammamiz maktablar, korxonalar, tashkilotlarga biriktirilganmiz. O'sha yerda xizmat faoliyatini olib boradi, ommaviy axborot vositalarida, bozorlarda, avtoturargohlarda, umuman olganda aholi gavjum bo'ladigan joylarda muntazam targ'ibot tadbirlarini amalga oshiramiz. Videoda, fotoda, mana bunaqa nima deydi, bukletlar orqali, maxsus bukletlar orqali. Endi mazkur inspektorlar qay darajada o'quvchilarni ichiga kirib bora olyapti? Ular ha deganda o'quvchilarning savollariga javob berishga vaqt topa oladimi? Men o'ylaymanki, yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining xizmat vazifasi murakkab va ko'p. Hadi maktabga borishga imkoni bormi ekan? Nima deb o'ylaysiz? To'g'ri savol berdingiz, juda ham. Ayni damda kerak bo'lgan savolni berdingiz. Men mana shu savolingizni kutdim. Nimaga deng? Men o'zim maktablarga boraman. Men xohlayman meni ana o'quvchilar, o'qituvchilar o'rtaga olib, ana savollar yomg'iri bilan do'pposlashini-da. Lekin afsus qilaman. Birorta maktabda, birorta ta'lim dargohi, hattoki mana oliy ta'lim maskanlari bor universitetlarga boraman ham savol berilmaydi. Ikkita uchta savol beriladi. Qanday? U ham bo'lsa boya aytganimdek, o'sha xodimlarga nisbatan, ularning xatti-harakatiga nisbatan norozilik. Tushuntiraman to'g'ri. Lekin yo'l harakat qoidalarida mana bunday degan. Nima sababdan sizlar bu borada ish amalga oshirmayapsizlar? Nima sababdan sizlar bizning xavfsizligimizni ta'minlash borasida mana bu ishlarni amalga oshirmayapsizlar? Qoidalarda mana shu narsada javobgarlik bormi degan nima deydi? Kerakli savollarni bermaydi. Albatta. Demak, bu inspektorlarimiz vaqti ham yetadi, borgan savoliga bemalol javob beradi. Chunki savol beradigan odam qolmayapti. Biz o'shalar savol berishga majbur qilishimiz kerak. O'rgatishimiz kerak. Maktabdan bog'chadan universitetgacha, kerak bo'lsa ko'cha savdo o'tirgan do'konigacha kirib borishimiz kerak deb maqsad qilgan. Rahmat Elnur aka javoblar uchun. Eng asosiysi diqqat piyoda tadbirlarida viloyatimiz aholisi ham faol ishtirok etib, uning haqiqiy ma'no mazmunidan xabardor bo'lish kerak edi. Bu borada bugunga chiqishimiz ham ko'p yordam beradigan umiddamiz. Oxirliklarga aytar so'zingiz bo'lsa, marhamat eshitamiz. Ayni damda Surxondaryo viloyatida bizni kuzatib turgan teletomoshabinlarga, vohamiz aholisiga, mehmonlaridan bitta narsani iltimos qilmoqchimanki, keling, hech kimni uyida ayanchli hodisadan ko'z yoshlar to'kilmasin. Hammamizning uyimizda shodiyonalar bo'lsin, avtomashinalar olib kelib bayram qilaylik. Lekin hech kim bolam deb yig'lamasin, hech kim otam deb yig'lamasin. Bu uchun biz hammamiz avtomashinada yurganimizda tezlik qoidalariga amal qilaylik, me'yor talablarida harakat qilaylik. Bolalarimizni qarovsiz qoldirmaylik. Maktabda, bog'chada, velosipedda yurganlarida ularni nazoratga olaylik. Ularni belgilangan qoidalarga amal qilishni o'zimiz oiladan o'rgataylik. Yo'l patrul xizmati xodimlari
bularını hat hareketlerini sizge nispeten koruyetken çorası vardır, itirazları vardır. Bularını doğru kabul kılaylık ve geleceğimiz için, bizning xavfsizligimiz için Uzbekistan Respublikası'da Xudo xohlasa 2022 yıldan keyinge umuman yol transport hodisasi sodir bo'lmaydi. Bo'lsa da insanlar vafot etmaydi degan fikrni oldilaringa qo'yishlaringni so'rab qolgan bo'lardim. Rahmat javoblar uchun Elnor aka. Marhamat, mana shu o'quvchi yigitimiz ham targ'ibot tadbirimizda faol ishtirok etsa. Ismingiz nima? Alibek. Alibek. Nechinchi maktabda o'qiysiz? 10-chi maktab. Aha. Svetofor chiroqlari qaysi yonganda harakatni to'xtatishimiz kerak? Qizil yongan. Qaysi yonganda yuramiz? Yashil yongan. Demak, qarang, piyodalar o'tish joylarida svetofor yo'q. Qanday tartibda harakatlanamiz? Birinchi chapga qarash kerak, keyin o'rtaga to'xtash kerakda, keyin o'ngga qarab mashina yo'q bo'lsa o'tish kerak. Rahmat. Yana bitta narsani qo'shimcha qilaman, sizga va sizdan kattalarga bugungi kunda o'sha kamchilik bor. Piyodalar zebra yo'lakchalari deymiz-ku. Piyodalar o'tish yo'lakchalaridan o'tayotgan vaqtimizda, qaragan vaqtimizda transport vositasining tezligini inobatga olamiz, to'g'rimi? Agar u tez kelayotgan bo'lsa, bu meni yo'lim, bu zebraga to'xtash kerak degan fikrdan yiroqda bo'lib, uni o'tkazib yuborib, keyin harakatlanishimiz kerak, to'g'rimi? Mana sizga hozir xuddi mana shu bilimlaringizni ko'paytirish maqsadida qo'llanma beraman. Bundan boshqa sizni qiziqtirgan savollar mumkin bo'lmagan holatlar aks etgan. O'qishni bilasiz, to'g'rimi? Mana lotin alfabetida yozilgan. O'zingiz o'qib bo'lganingizdan keyin ukalaringizga, akalaringizga, sinfdoshlaringizga hadya qilasiz. Mana yana bitta. Yo'llaringiz beqator bo'lsin. Rahmat Elnor aka, charchamang asli. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Albatta, yo'lda harakatlanayotgan chog'imizda ko'pincha yosh bolalarni, o'quvchilarni katta ko'chada yurayotganini ko'ramiz, ularni juda ham e'tiborli ekanligini bilamiz, ammo hamma ham e'tiborli emas-da. Chunki be'tibor haydovchilarimiz tufayli, bilasizmi, dunyo statistikasiga ahamiyat qaratadigan bo'lsak, ko'plab o'quvchi yoshlar, ayni 7 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan o'quvchi yoshlarimiz o'rtasida avtoavariyalar sabab bo'lar ekanda, ayni ushbu inspektorlarimizni maktablarda qay darajada ishtirok tadbirlarni o'tkazayotgani, aynan ushbu tadbirlarda o'quvchilar qay darajada ishtirok etayotgani haqida so'rash uchun yonimga Termiz shahridagi 1-sonli umumo'rta ta'lim maktabining ma'naviy ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Panja Hazratqulovni taklif etganman. Panja aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Panja aka, bugungi diqqat piyoda tadbirlari sizning maktabingizda qay darajada tashkil etilgan va o'quvchilarni qamrab olayapti? Avvalambor, mana hammamizga ma'lumki, 30 yanvardan boshlab to fevral oyining oxirigacha diqqat piyoda tadbiri butun respublika bo'ylab davom etyapti. Endi maktab masalasida keladigan bo'lsak, ta'lim muassasalarida nafaqat o'sha oylik, balki yil davomida bunday tadbirlar bo'lib turadi. Avvalambor maktabimiz uchun o'sha sentyabr oyidan boshlab maktabga erkak o'qituvchilardan maxsus navbatchilik tashkil qilganmiz. Ularning asosiy maqsadi birinchi navbatda bolalarimizni o'sha xavfsiz yo'lakcha oldidan o'sha maktab binosiga o'tkazib qo'yish. Shu kunga qadar maktab hududida umuman olganda avtoavariyalar bo'ldimi? Shu kunga qadar mana shu 2020-2021 yil hisobidan hali biror marta ham maktabimizga bunaqa holat yuz bergani yo'q. Buni sababi o'sha avvalambor maktabimizdagi o'sha maxsus qo'yilgan navbatchilik qo'ygan o'qituvchilarimiz, ular nafaqat o'sha dars bilan qatnashib, balki o'sha maktabimizda birinchi navbatda o'sha bolalarimizni xavfsizligini ta'minlash uchun ham mana shunday navbatchilik tashkil qilganmiz. Navbatchilik qanday tashkil qilingan bizga, masalan, ertalab 7:15 dan to 9:15 gacha u birinchi smenada, keyingi smenamiz 12, keyingi navbatda 12:00 dan 1:30 gacha, 1:30 gacha va 16:00 gacha navbatchilik tashkil qilganmiz. Demak, mana shu navbatchilik tashkil etilganligi ham o'quvchilarga anchayin foyda keltiryapti. Bugungi tadbirlar, bugun mana shu diqqat piyoda tadbirlari, ko'chada harakatlanayotganda to'g'ri harakatlanishni o'quvchi yoshlarga o'rgatishdan charchamang deymiz. Siz va jamoangizning ham harakati bu yerda muhim va sizga ham maxsus bukletimizni taqdim etamiz. Yana bir bora o'quvchilar bilan suhbatlashasiz, uning mazmun mohiyati bilan yaqindan tanishtirasiz degan umiddamiz. Albatta, qadrli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda ko'tarilgan mavzu bu dozar mavzu hisoblanadi. Bu borada nafaqa shaharliklar, balki viloyatimizning barcha tuman qishloqlari, chekka hududlarda ham unga qat'iy amal qilishlarini so'ragan bo'lar edik. Diqqat piyoda tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.